O'zbekiston o'sha barcha gaz va neftini Rossiyaga qarashli bo'lgan kompaniyaga eksklyuziv huquqi 35 yil berdimi yo'qmi? Yo'q, bermagan. Umuman asossiz, bu yolg'on, noto'g'ri talqin qilingan ma'lumot. Barcha kon yoki shu o'zimizda eksploatatsiya deyiladi, eksploatatsiyada bo'lgan konlar boshqasi asosiy qismi O'zbek neftigaz kompaniyasida. Unda bu 35 yil nimaga tegishli? 35 bu 35 yil faqatgina mustaqillikning 25 yilligi nomli gaz kondensat konini o'zlashtirishga, uni ishlatishga tegishli. Qayerda joylashgan? Bu Surxondaryo viloyatining Boysun hududida joylashgan. Agar O'zbekistonda hozirgi kunda 250 dan ortiq neft va gaz konlari bo'lsa, bu shu konlardan bittasi. Hozirgi kunda o'sha imzolangan bitimga asosan investorlar to'liq o'zining hisobidan, shu narsani aytib o'tmoqchimanki, biron bir davlat kafolati yoki davlat byudjetidan yoki o'sha davlatdan bir xarajatlar bo'lmagan holda 100% investorlar tomonidan amaliy ishlar olib borilyapti. Pribilni 50% bunga 50% davlatga. Bizning qonunchilikda mahsulotni taqsimlash bitimlari deyiladi. Bu bo'yicha qonunchilik bor, ya'ni rus tilida соглашение о разделе продукции. Bu SRP. Hamkorlar bilan, xorijiy investorlar bilan o'sha bitta konga tuzilgan mahsulotni taqsimlash bitimi. Bu 35 yilga bitta kon bo'yicha imzolanadi. Atayin shu bitimni oldim, ko'rsangiz, har bir varog'i ishchi guruh, investorlar biz tarafdan bunga xalqaro yuristlarni jalb qilgan holda ishlar tayyorlangan. Bu ya'ni bir kechada qandaydir bir paydo bo'lgan bir hujjat emas. Buni tizimli, ya'ni o'sha qonunchiligimiz asosida tayyorlab, xalqaro normalarga, o'sha majburiyatlar boshqasi bo'yicha o'sha xalqaro yuristlarni jalb qilgan holda tayyorlangan. Соглашение имеет силу в течение 35 лет. Начиная с даты вступления. Nimaga 35 yil degan savol bo'lishi mumkin? Sababi mana hozir kunda men atayin tablitsa qildirdim. 5 ta bizda shunaqa SRP'da bor mavjud. Ya'ni bu yerda muddatlari 25 yildan 42 yilgacha. Masalan, shu Lukoil SRP'si qanday bo'lsa 42 yil, sababi 8 yil geologik razvedka, ya'ni geologik qidiruv ishlarini o'z ichiga oladi. Agarda qandaydir kon berilgan bo'lsa, u kon masalan mana aytaylik, jild kichkina kon 25 yil. Shaxpaxta undan ham kichikroq kon 20 yilga tuzilgan. Bu mustaqillikni 25 yilligi koni oldin bu Gajak deyilgan, eski nomi. Buni 35 yilga tuzilgan, shundan 8 yili geologik qidiruv ishlari amalga oshirish. Endi предоставление исключительного права. В соответствии с условиями соглашения Республика Узбекистан предоставляет инвестору исключительные права на ведение и руководство всеми нефтегазовыми операциями в пределах и в отношении контрактной площади в течение срока действия. Я не могу говорить, чему дать там. Вот узбекский давам, да, факат кино, уже контракт, территория, да, и шлярна, а мало, а что лишь будет. И мана контрактная территория. Мана контрактная территория, мана биттекон, и маша худуда. Maşı kontraktın teritoriya hisoblanadi. Yani bitta konni berilgan. Şu bitim asosida 100% investor tarafından investitsiya kiritish hisobida amalga oshirish ve onu nima bo'ladi? O'zlashtirib ishga tushirish. Mana от имени Республики Узбекистан, çünkü bu davlat nomidan qo'l qo'yiladi, qonunchilik asosida shu bosh vazir o'rinbosariga vakolat berilgan.